Ana shu yerda oldingizda, qo'mish tagida bari. Nari qarangda. Sekin yetib chiqadi. Ana. Ay. Kirmadimi? To'xta, to'xta. Yo'q, Tagingizda yo'q. Oling. Bu yoqqa ketdi. Sekin, yo'q. Qo'pollik qilmang. Yo'q. Xudo xohlasa, ana. Bo'ldi. Olib keling bu yoqqa sekin. Ana bo'ldi. Charchab bo'ldi o'zi. Ha, charchab bo'libdi. Ashxolas bir xilda olib keling. Baribir нагрузка beradi. Hop, oling, mana tepaga Hop, oling. hop. Pastlar. Bismillah. Ya Rabbana. Kechagi tashlagan balig'i точно. Esimga ketadi. Qani? Qani? Voy, tushmabdi. U am tushmadi. Oling. Bu yoqqa. Ha. Olib keling, yutib yuboribdi, ey. Ha. Olib keling. Yurg'iz o'yin. Katta qarmoq. Yo'q. Pastlar. Pastlar. Oppa. Ha, yana bitta ichga kirgizing. Sal. Ya qo'lda mundoq qo'ying, Boruk. Yordam bering. Kel, Jahongir bilan bunaqa kel. Qo'yingchi maniga. 10 kilo. 10 kilodan katta bu. 10 kilo. 10 kilodan katta narsa bu. Gap yo'q. Ilgan jotidan turib. O'zi ham mahkam jotidan ilingan ekanda, pastga bo'lmasa chiqib ketadi. Video qiling, video. Ana. Baliq baliq bo'ladi. Kechagi как раз lichinka tashlagan baliq bo'ladi. Nasib. Yo'q, ona baliqmidi? Shuni oyog'ingizga o'lchaychi oyog'ingizga, ey. Jabrasini yetdimi Ey. aytmoqchi? Jabrasini yetdi. Jabr emas, mana bu. Ona baliq bo'lsa, Ha. Bu lichinkaga tashlagan baliq bo'ldi mana shu. yo'q. Shuni iliq qilingchi. Qo'ying, o'nara qo'ying, o'nara qo'ying. Mani mana qarang. Ha. Mani oyog'im 43. Hop. Bismillahirrohmanirrohim. 1 2 3ta. 2,5 tona. 2,5 ta. Yeniga mana bir qarich. Qani endi mana bitta tushib Bay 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 bay. Kilo vaznimda bu. Ko'p. Quloqqa yeb qolmang yana. Mahkam yuring. Mana balig'i ko'rona. Oh. Aka, qaydan keldingiz? Mo'rabi. Pulini bersa Gap yo'q.